Allohdan boshqa biz kimimiz bor yordam bera oladigan? Hamma tashab ketadi. Ishoning. Hamma yuzimizga tupurib ketadi kerak bo'lsa. Bizdan faqatgina hammamizdan bir-birimizdan foydalanib yashaydi insonlar. Atrofga qarang. Bir dona aytganni qilmay ko'ring. Tamom qilib tashlaysiz hayotdan. Lekin Alloh unaqa emasdi. Minglagan Allohning aytganini qilmang, bitta aytganini qilib qo'ying, Alloh shundoq kechirib yuboradigan zotda. Odamlarni minglagan aytganini qiling, bitta aytganini qilmang, hisob berib qo'ydik-ku deb qo'yadigan odamlarda. Ozgina bir-biriga nom berib turib, o'zim katta qilib qo'yganman-da bularni deydigan odamlarda. Lekin Alloh unaqa emasdi. Alloh rahimlidir, Alloh yaxshidir. Hali duoda aytayapti-ku, o'zi innahu huval barrur rahim. Allohning o'zigina yaxshi. Innahudan keyin huva ham kelyapti. Albatta u Allohgina yaxshidir, undan boshqasi emas degan. Allohdan qochib qayoqqa ham boramiz? Zariyat surasida aytdik-ku, fafirru ilalloh. Allohgagina qoching, Allohning huzurigagina boring. Allohga biz bog'lanib olsak